Jahon chempionatida g'olib chiqish imkoniyati kimda qanaqa? Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Yangi Top futbol kanaliga xush kelibsiz. Biz faqat ashaddiy muxlislar uchun ishlashda davom etamiz. Sizdan iltimos, kanalimizga obuna bo'lib, videoga esa bir dona like bosib, bizni qo'llab-quvvatlasangiz juda ham xursand bo'lar edik. Like va podpiskangiz uchun rahmat do'stlar. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Ertaga Jahon chempionatiga start beriladi. Chempionat 20-noyabrdan 18-dekabrga qadar davom etadi. Jahon chempionati faoliyatlari anchadan beri muhokama qilingan, ammo hozir ular haqida batafsilroq gapirish vaqti keldi. Niderlandiya g'alaba qozonish ehtimoli 8%. Niderlandiya terma jamoasidan har doim katta umidlar bo'lgan. Shu bilan birga hozirda apelsinlar qitta yoki jahon chempionatining asosiy favoriti hisoblanmaydi. Louis van Gaal Gollandlarni yana jahon chempionatiga olib chiqdi. Bunday imkoniyat uchun mutaxassis hatto faoliyatini davom ettirdi. 2014-yilgi jahon chempionatida van Gaal boshchiligidagi terma jamoa 3-chi o'rinni egalladi. Shundan so'ng apelsinlar Euro 2016 va jahon chempionati 2018 ni o'tkazib yubordi. Euro 2020 da esa ular guruhdan 1-chi o'rin bilan chiqishdi. Ammo 1-8 finalda chexlarga mag'lub bo'lishdi. Endi gollandlar jahon chempionatiga qaytishmoqda. Ammo ularning istiqbollarini juda ehtiyotkorlik bilan baholash kerak. Germaniya g'alaba qozonish ehtimoli 9%. Germaniya terma jamoasi jahon chempionati 2014 g'olibi hisoblanadi. Ammo jahon chempionati 2018 da muvaffaqiyatsizlikka uchradi va guruhdan chiqa olmadi. Yevro 2020 da esa nemislar atigi 1-8 finalgacha yetib borgan va u yerda inglizlarga yutqazgan. Shundan so'ng Bundesliga'da jiddiy o'zgarishlar ro'y berdi. Ularning asosiysi Joachim Löwning bosh murabbiylikdan ketishi bo'ldi. Mutaxassis Germaniya terma jamoasini 15 yil davomida boshqargan. Shundan so'ng uning o'rnini Hansi Flick egallagan. Bavariyaning sobiq murabbiy klub darajasidagi barcha turnirlarda g'olib chiqdi. Shundan so'ng mutaxassis Germaniya terma jamoasiga qaytdi. U avvalroq Löwning yordamchisi bo'lgan. Mutaxassisga katta umidlar bog'langan. Ammo u ularni oqlay oladimi? Yo'qmi, buni vaqt ko'rsatadi. Ispaniya g'alaba qozonish ehtimoli 11%. Ispaniya terma jamoasi o'zi ishtirok etayotgan deyarli barcha yirik turnirlarning favoritlari qatoriga e'tirof etiladi. Garchi ispanlar har doim ham mukammal o'yin ko'rsatmasa ham, masalan, Jahon chempionati 2018 da ular 1-8 final bosqichida Rossiyaga penaltilar seriyasida yutkazib qo'yishdi. Euro 2020 da esa Qizil Furiya yarim finalga qadar yetib bordi. U yerda ham 11 metrlik zarbalar yana to'siq bo'ldi. 2022-yilgi Jahon chempionatiga Luis Enrique yosh, ammo tajribali turnirning keyingi bosqichiga chiqa oladigan jamoani olib kelgan. Angliya g'alaba qozonish ehtimoli 11%. Angliya o'zining so'nggi 2 turnirida yuqori pog'onani o'rnatdi. Jahon chempionati 2018 da britaniyaliklar yarim finalga, Euro 2020 da esa finalga qadar yetib borgan va u yerda penaltilar seriyasida italiyaliklarga yutqazgan. Sherlar bosh murabbiy Gareth Southgate so'nggi yutuqlarni hisobga olsak, 2022-yilgi jahon chempionatida yarim final jamoa uchun minimal vazifa ekanligini aytdi. Biroq Angliyaning Millatlar Ligasida yomon o'yini 6 turda bor yo'q 3 ochko bu jamoada hammasi joyida bo'lmasligi mumkinligini ko'rsatadi. Shunga qaramay, tarkib nuqtai nazardan Sherlar jahon chempionatida g'olib chiqish mumkin bo'lgan jamoalarga o'xshaydi. Fransiya g'alaba qozonish ehtimoli 13%. Amaldagi jahon chempionlari chempionlikni himoya qilish uchun eng yaxshi holatda emas. Euro 2020 da Didier Deschamps jamoasi 1-8 final bosqichidayoq Shvetsiyaga penaltilar seriyasida mag'lub bo'ldi. Millatlar Ligasida fransuzlar tushunarsiz o'yin ko'rsatib, 6 turda atigi 5 ochko to'plashdi. Bundan tashqari uch ranglilar tarkibida ko'p yo'qotishlar mavjud. Yarim himoyachilar Kante va Paul Pogba jahon chempionati 2022 da bormaydi. Bu juda jiddiy yo'qotishlardir. Deysham uzoq muddatli maqsadlarni qo'ymaydi. Fransuzlar uchun birinchi vazifa guruhdan chiqish. Argentina g'alaba qozonish ehtimoli 15%. Ko'plab ekspertlar, shuningdek bukmekerlar Argentina terma jamoasini
Jahon chempionati 2022-ning asosiy favoritlaridan biri hisoblashmoqda. Lionel Scaloni jamoasi hozir qanday formada ekanligidan kelib chiqib, bu mantiqan to'g'ri. Argentinaliklarning mag'lubiyatsiz seriyasi 36 o'yindan iborat. Argentina oxirgi marta 2019-yilning iyul oyida Braziliya terma jamoasiga qarshi o'yinda mag'lub bo'lgan edi. Argentina jahon chempionati 2022-da eng kuchli tarkib va eng motivatsion Lionel Messi bilan boradi. PSG forvardi uchun bu mundial uning uchun so'nggi bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu turnirda g'alaba qozonish uchun bor kuchini sarflaydi. Braziliya g'alaba qozonish ehtimoli 21%. Braziliya terma jamoasi mutaxassislar tomonidan 2022-yilgi jahon chempionatining asosiy favorit sifatida ko'rilmoqda. Selecao jahon chempionatiga chinakam kuchli tarkib bilan boradi. Alisson yoki Ederson o'rinbosar darvozabon bo'ladigan jamoaning imkoniyatlarini tasavvur qilish qiyin emas. Argentinaliklarda Messi, braziliyaliklarda esa jahon chempionatiga optimal formada yaqinlashayotgan Neymar bor. Qolaversa ushbu turnir Tite uchun Braziliya terma jamoasi boshchiligidagi so'nggisi bo'ladi. U jamoadan ketishini jahon chempionatidagi yirik g'alaba bilan yakunlasa ajoyib bo'lar edi. Aziz futbol muxlislari, sizningcha bu jahon chempionatida qaysi jamoa chempion bo'ladi? Albatta o'z sevgan jamoangiz va o'z ishongan jamoangizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa ushbu jahon chempionatida barcha jamoalarga omad tilab, bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Videoga esa bir dona like bosib, yangi Top Futbol kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Kelasi qaynoq dasturlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.